Tak, men sizlarga hozir o'zimni mashinamni obzorini qilaman. Buyuk Vilayt 6 elektromobil to'liq zaryadda 450 kilometr yuradi. Buni olganimga где-то bir haftachalar bo'lib qoldi. Sizlarga obzorini chiqarishga va'da berdim-ku. Mana o'sha kun keldi. Hozir chiroyli qilib sizlarga obzorini qilib beraman. Oldi tomonini qarang, chiroyli ko'rinishda. Oldi mana yerda oblisovkalar qilingan. Qarang, chiroyli oblisovkalarni ko'rsatgan, qilingan-da, oldi faralari svetodiodli led faralar bo'ladi. Kunduzgi yorug'lik chiroqlar led faraldan iborat. Ikkitalik led bo'ladi. Va yana plus tomoni qarang, oldida eng katta ko'chadan visokovoltli anodan tokdan zaryadlagich porti, katta porti oldida bor. Va 7 kilovatlik katta zaryadchiga ham bera qo'ysangiz bo'ladi. Mana oldida ko'chadan GBT port. Ko'chadan tezda bыстрый zaryadkasi bu yerda oldi portida bor. Bundan tashqari yana bitta zo'r plus tomoni qarang. Bunda ballonlar sovutish anosi bor. Joychasi bor. Dalliga yurganlaringizda bemalol havo kirib ballonlarni sovutadi bunda. Tak, yonboshlariga aytsam, yonboshlarini qarang. Yonboshlarini ballonlar chiroyli bo'lib turibdi. 17 dyumlik diskalarda 17 ballon Atlas ballonlardan taqilgan. Xonjilarga ham xuddi shunaqa ballondan qo'yiladi. Jostkusligi o'rtacha, qattiq emas, yumshoq emas, lekin dalillarga yurishga bemalol zo'r ballon deb aytib olaman. Tak, plyuslardan bittasi yana bu yoq o'zi plyuslar ketaveradi. Qarang, bu yerda поворотник chiroqlarda поворотниклар yonadi. Burayotganingizda, поворот qilayotganingizda yana бесключевой доступ bor. Nima deyapsiz? 17 minglik mashinada бесключевой достуp bor. Bu bizning pulga hozirda 205 million bo'lyapti. Trekkerda 2023 40 ming, 45 ming yurganlari o'shanaqa to'g'ri kelyapti-da. Bunda qarang, yangisi 17 ming dollar. Bitta ikkita qolgan videoni oxirigacha ko'ringlar, keyin qayerdan olishlaringizni aytib o'taman. Mabodo kerak bo'lsa, бесключевой dostuplari bor. Ключ yoningizda bo'lsa, kanonni bitta bossangiz, mashina bemalol ochiladi. Ichki tomonini ko'rsataman keyin, ichki tomon. Ichki tomoni GM kompaniyasiniki deb aytdim-ku. Bu GM kompaniyasining Xitoydagi ishlab chiqarilayotgan konsernda ishlab chiqarilyapti. Qarang, panellari mana endi Cobalt laka va trekkerga o'xshab ketadi. Mana endi kojinli qilingan. Birinchisi bu yerlari plastik, qarang. Plastik qilingan. Bu yerlari bo'lsa kojinli, pastlari plastik. Mana yerda kolonkalarning joyi bunday qilib teshikchalar qilib chiroyli ketgan. Oynalari avto, ko'tarilib tushishi, avtomatik qilingan. Yon oynalari ham elektronli formatda qilingan. Rollari qarang, yumshoqqina. Rulda nima narsalari bor? Qarang. Cruise control bor. Telefonni boshqarishlar bor, Bluetooth qo'llab bemalol. Ovozlarni ko'tarishlar bor, rejimlari. Bu yerda ana cruise controlda tepa, past yurayotganda qilasiz. Bu tarafida bo'lsa, multimedia boshqaradigan sistema bor. Pasaytirgich, ko'paytirgich va o'tkazish sistemalari bor. Bunda 3 xil rejim bor. Bunda ham oddiy rejim, eko rejim bor, одно pedalli rejim bor. To есть gazga bossalaring yuradi mashina, qo'yib yuborsalaring to'g'rimiz bo'ladi. Bitta pedalda ham to'g'rimiz, ham gaz va sport rejim bor bunda. Keyin avtomatik oynalar, chiroqlarni yoqadigan rejim bor. Kechasi bo'lganda, qorong'i bo'lgandan keyin, qorong'i bo'lavergandan keyin mana avtoga qo'yib qo'ysangiz, o'zi avtomatik yonadi. Mana yerda qish kelgan payt skolskiy doroga ham bor. Qishki rejim bor. Qishki rejimni yoqib qo'ysangiz, sekin yuradi, tepolmasdan. Mana 3 xil rejimini mana yerdan boshqarsangiz bo'ladi. Endi ichki panelga o'tamiz. Ichki tomondan keyin orqadan o'tirib olgin. Qarang, oldi panellaridan ko'rinishi juda ham chiroyli. Agar o'zingizga mos bo'ladi-da, mos qilib o'tirib olsangiz bo'ladi, mos qilib. Chunki juda ham yaxshi, ham sidinkalarni ham mos qilib, monitor o'rtada bor. Bemalol monitorga YouTube programmalari yozsangiz bo'ladi. Bizda hozir YouTube'da yozilgan. YouTube, Telegram, kerakli programmalarni bemalol yozib olsangiz bo'ladi. Telefoningizga ham ulasangiz bo'ladi. Android Auto ham bor. Android Autolar kartalarni ko'rsatadi va muzika eshitib ketaversangiz bo'ladi. iPhone bo'lsa telefonlaringiz Apple CarPlay bor. Unda ham xuddi shunaqaday kartalar bilan kartani va qo'shiq eshitib ketaversangiz bo'ladi. Oldi paneli juda ham yaxshi, klimat kontrollari bor, qarang. Eko rejim bor, maksimalniy rejim bor, klimat kontrol. Mana yerda o'zingizga nastroyka qilib, qancha gradus kerak bo'lsa, mana yerda barabanchalarni nastroyka qilib olasiz. Oldi panel qarang, chiroyli chiqarilgan. Bundan oldingi versiyasida, Dory Styling versiyasida glyansoviy bo'lgan, mana yerda barlari glyansoviyligi uchun bunday qo'llari izi qolib ketib, tirnalib, o'shanday bo'lib qoladi-da. Shunday hollar ko'p bo'lgan. Bo'ladi. Endi hozirgi restyling versiyasida daraxtdan qilibdi. Panellarni chiroyli qilib qarang. Ikkita podstakanlik bor, bu yerda prikuritel bor va mana yerda ключ qo'yadigan joylari mayda-chap. Mana yerga telefon ham qo'yib olasiz. Qo'lim kirgan joyga telefon qo'ysangiz bo'ladi, podlokotnik bor.
Podlokotnikda ham ancha joylari bor narsa qo'yib ketishga. Podlokotning ichida zaryadchigi bor, USB zaryadchiklari bor. 3 xil rejimda yuradi, buni aytdim. Parkovkalari bor, knopkacha qarang, parkovka knopkalari bor. Elektronniy va avtohold bor. Avtohold tormoz to'xtaganingizda tormozni bossangiz, o'zi to'xtaydi. Panorama tom bor, eng katta zo'r plyuslardan biri. Qarang, bitta ko'rsating, panorama tom. Вообще katta panorama tomda bu. Trikkerlarga o'xshab emas, maydaroq emas, bu keng katta panorama tom bor. Sidinkalari kojinniy qilingan mana. Ko'rishingiz mumkin, sidinkalari hamma kojin. Xuddi adashmasam trikkerga o'xshab ketadi sidinkalari. Koja, airbaglari mavjud, airbaglar rulda bor. Undan tashqari bu yerda oldi tomonda ham bo'lishi kerak airbag. Va ikkita yon tomonda bor. Mana tepada airbag yozib qo'ygan, tepada va sidinkalarda bor. Ikkita sidinkalar, yon sidinkalar. Tak, buning komplektida nima narsa bo'ladi? Komplektiga bizga kelgan poligi bo'lar ekan. Komplektda kelgan keladi, o'zi bilan qo'shilib va 7 kilovatlik zaryadchiga bo'ladi qo'yib olish uchun. Endi orqa tomonni hozir bitta ko'rsatamiz, bagaj tomonlarini, qancha kengligini va joyini ko'rsatamiz hozir bagaj. Bagajining kengligini qarangda buni. Qancha joy borligini ko'rasiz. Rushnoy ochiladi va yarmidan keyin o'zi ko'tariladi. Gaziga oporniklar qo'yilgan, qarang, ikkita tomondan. Bagajda ancha достаточно joy bor, qarang. Bilmadim necha litr, deydi 400-450 litr joy bor. Qarang, bagajni qarang. Splashdan bunday to'rib cho'p ketgan. Bemalol, даже ancha yuklaringiz sig'atdi. Bu yerda yosh bachalarni ham o'tirg'izib ketsangiz bo'ladi. Bu hali hammasi emas, yana ham kengayadi bagaj. Hozir ko'rsataman. Shunday yerdan turib videoga olib turing, hozir ko'rsataman. Qarang. Sidinkalarni biz yotqizsak, bitta sidinkalar yotadi. Oppa, 90 gradusga. U tomondan ham yotadi sidinkalari. Sidinkalarni yozib, вообще bu yerda bitta yotoqxona bo'ladi-da, 2 kishilik. Managa. Dalniga chiqsangiz, sayohatga chiqsangiz, sayohatga chiqqan vaqtlaringiz endi mehmonxona deb yotmaysizlar. Hammalar mehmonxonaga pul to'lab yotmaysizlar. 2 kishi chiqsalaringiz maza qilib yostiqchalarni, ko'rpalarni olib olsangiz, 2 kishilik sayohatga chiqib, ko'rpalarni bemalol to'shab olasiz va bu yerga maza qilib yostiqlar qo'yib, oyoqlarni cho'zib, dakansa dam olaverasiz. Mana ana shu joyga men kayf qildim, mazza qildim shu joyga. Timbol yana to'qda 450 kilometr yuradi. Yana nima kerak? Bundan tashqari yana plus tomonlar yana kerakli narsa bo'lgan, mana parktroniki bor. Parktroniklarni ko'rsating mana. Orqasida ikkita parktroniki bor. Sensorning datchik va yonboshida bor. Bittadan yonboshida, bu yonboshida bor va bu yonboshida ham sensorning datchiklari bor. Mana qisqacha men sizlarga hozir mana shu buyuk Velight 6 ni obzorini aytdim. Shtorkalari bor. Xohlasangiz 200 bo'lsa shtorka qilib, mana shtorkalarni qo'yib, ustiga ham yengilgina sumka-pumkalar qo'yib olsangiz bo'laveradi. Mazza yopqichlari mana yerda bor. Yopiladi. Orqasida dvorniklari ham bor. Bu suv sepmaydi. Bu anoga yomg'ir bilan qachonki yomg'ir yog'sa va qor yoqqanlarda mo'ljallangan. Mana orqani artib, anodan ichkaridagi oynadan, o'rtadagi oynadan ko'raverasiz. Mana qisqacha obzori, ko'rinishlari juda keng, katta mashina. Mana shu mashina agar niyat qilgan bo'lsalar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Shu kecha kunduzda hozir kam qolgan bu mashinadan tanish avtosalonlarda bor. 17 mingdan sotilyapti. Hamma xarajat ichida bir kunda nomingizga chiqadi. Endi 40 bilan haydab ketaverasiz. Sertifikat 4 kun, 5 kun uzoq bilan bir haftalarda chiqyapti. Sertifikat chiqqandan keyin 10 kunda nomer taqsangiz bo'ladi. Takishda mana shunaqa mashina oldim, jigarlar. Yoqqan bo'lsa, mashina bitta like bosib qo'ying va jigarlar, endi mashina olaman degan do'stlaringizga mana shuni tashab qo'ying. Qanaqa mashina olaman deb niyat qilib yurgan bo'lsa, shunaqa mashinadan olib borsam bo'ladi.